Unpacking qilamiz. Birinchi tovarimiz bu pijama. Rosayam zo'r, yumshoqqina, maza qilib, любой sezonda kiyaverasizlar. Ranglariyam chiroyli mana. Asal keldi. Keyingi tovarimiz кофточка. Buni o'zimga zakaz qilgandim. Такой юбочка lar bilan kiyishga, но bu yumshoqini nima ekan dedim. Birinchi bilmasam, qarasam, yumshoq narsasi bor, маечка lar ekan. Buni o'zimga zakaz qilgandim. Bu sifati zo'r keldi. Bunisi сумочка. Telefonlarga kosmetikalar solishga rosayam zo'r narsa ekan, yonida quyonchasi bilan ilib qo'yyapman. Rosayam asal keldi. Yengilgina такой ko'ndalang bilan taqib olishga rosayam yaxshi. Keyingi tovarimiz такой asmara qilib. Xo'p, bu organizer. Organizerimizga полный uzuk, taqinchoq, braslet hammasini solib qo'ysak bo'ladi. Подарок uchun ham bo'sh hisoblansa. Xo'p, bunisi hozir ochganda bilamiz. O'zi ko'p narsani bilmay qoldim nimaligini. Bu yerda ochilmay qolib, asabim buzilib tashlab yubordim. Endi yana ochyapman. Ichida полный komplektlari chiqdi. Artadiganlari, soladigan hamma narsalari. Я очки taqqanda ham вообще идеально turdi. Вообще buzib yuboradigan очки ekan o'ziyam. Так, keyingisi mana shu yerda mana слишком o'chib qoldi. Nimaga desam, telefonim qizib ketgan ekan. Bir to'la носки urgan ekanman. Keyingisi Hermes браслетик larimiz shunaqa asal, качество si zo'r keldi. Unaqa kelmasa kerak deb o'ylovdim. Rosa chiroyli keldi. Пока bittasini taqib ko'rsatmoqchi bo'ldim. Hamma bilinishiga buni nuqsa, mani mushugim boshqa joyga sig'adi. Xo'p, endi mana такой yana boshqa aytamiz, ochib qildik. Xo'p, bunisi nima edi? Так. Ochib olamiz. Да, bu освежитель, bu so'naqda sani magazindan zakaz qildim. Rostdan hidi zo'r ekan. Такой морской hid, dengiz hidi keladi. Unaqa o'tkir emas, o'ta shirin emas. Kichkinaroq xonalarga qo'ysanglar, zo'r hidi kelib turar ekan. Agar kattaroq xonaga bo'lsa, ikkita-uchta olishgan tavsiya qilaman. Miniso belgilari tushirilgan hammasi. Xo'p, keyingi tovarimiz bu носки lar. Xo'p, pul sanaganda sanab olmashdan как будто pul topmagan, yana qayta ochib qarashim qaranglar, bu qog'oz ekan. Xo'p, bitta labish ko'rsatyapman. Sifatim lekin rostdan ham yaxshi ekan. Hozir ham kiyib o'tiribman shu носки imni. Yumshoqqina, maza такой krossovkalar bilan kiyishgan. Mana mushugim hidlab turib, shartta qochib ketsa bo'ladi. Mana Hermes krossovkalarimiz shunaqa sal keldi, endi ishonaveringlar. Man bunaqa sifatda keladi deb o'ylamadim. Ну, to'g'ri, коробка si bilan kelmadi, lekin asosiysi коробка hidimiz yo'qki, o'ziniki ham shuning uchun качество вообще ideal. Sanam o'sha maslahat beraman, bu o'zi ancha oldin chiqaman deb. Ko'pchilik kiygan, но man ancha bir olaman deb yuruvdim. Xudo xohlasa, mana.